Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana sizlarga yana navbatdagi лодка modelimizni video обзор ini boshladim. 220 ga 420 kreslosi bilan 520 joylar egallaydi. Stolimiz uzunligiga keladigan olsak, uzunligi 290 ga yana 85. Pufilariga keladigan olsak, 6 ta kichkina pufigi bor. Uylarda o'yinchoq bo'lmaydi. Xohlagan tarafiga aylantirib qo'ysanglar bo'laveradi. Xohlasanglar bu yonga, xohlasanglar bu yonga qilib tersanglar bo'laveradi. Kreslosini отдельный foydalansanglar ham bo'laveradi. Misol, boshqa xonaga olib kirib bemalol foydalansanglar bo'laveradi. Ichlariga keladigan olsak, 100% сосна yog'och. Сиденья lari полный 22 плотность мочалка da bo'lgan. Orqalari ham o'zini materialda qoplangan, mana ko'rishinglar mumkin. Stolimizni oynasiga keladigan olsak, sinmaydigan каленый oyna bo'ladi. Ustiga chiqib bemalol yurib ko'rsatganman sizlarga oldingi videolarimda ham. Xudo xohlasa, mana наличный da bor. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarini qoldiraman. Ismim Nodirbek. Bunimiz ham hayit kunga, mana hayitga xudo xohlasa 2 kun, 3 kun qoldi. Bugun misol mana числа 2 bo'ladigan bo'lsa, 4 kun qolibdi hayitga. Hayitga kimga ulgurib oladigan bo'lsa, kim telefon qilib ulgurib oladigan bo'lsa, 750 dollar доставка si ichida mana shu narsa. Andijondan turib sizlarga mana video обзор qilyapman. Manzilimiz Andijon shahar. Vodiy ichida olib borib, joylab kelishimiz bilan 750 dollarga mana sizlarga mana shuni доставка qilib qo'yib beramiz. Stolga javob sinmaydi. Ustiga chiqib bemalol yurib berganman. Ko'rgansizlar. Garantiyasiga keladigan olsak, 5 yil garantiya bera olaman qo'rqmasdan. 5 yil garantiya bera olaman behijolat. 16 kishilik уголок imiz mana shu. 16 ta odam sig'adi mana shu aylanasiga. Xudo xohlasa, 16 ta mehmoninglarni kuzoradi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilsanglar, Telegramim, WhatsAppim shu nomerimda bor. Nomerlar qoldiraman. Ismim Nodirbek. Like, подписка bosishni unutmanglar. Xudo xohlasa, tez kunlarda bitta уголок ni ham qo'yaman. Ko'rasizlar. Shu уголок ni ham xudo xohlasa bonus qilib o'ynaymiz inshaalloh. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan doimgidek Nodirbekman.